Ona vatanga bo'lgan cheksiz mehri, hurmati, sadoqatini fidoilik ila ko'rsata olgan insonlar hamisha xalqimiz e'tibori va e'tirofida. O'tganlarni xotirlash va bugun hayot bo'lganlarni qadrlash, ularga hurmat ko'rsatish har birimizning burchimizdir. Xotira va qadrlash kuni munosabati bilan vazirliklar, tegishli tashkilot va idoralar mas'ullari 2. Jahon urushi qatnashchilari, front ortida mehnat qilgan faxriylar xonadonlarida bo'lib, ularning holidan xabar olishdi. Xotira va qadrlash bugungi tinch osoyishta kunlarimiz uchun kurashgan insonlarni ardoqlash, ularga e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatish, o'tganlarni xotirlash, safimizda yurganlarni esa qadriga yetish bugungi avlodning burchidir. Shayxontohur tumani Yangi shahar mahallasida istiqomat qiluvchi Maqsud ota Oqilov ayni yoshlik chog'larini urushning suronli jangohlarida o'tkazgan. Bir asrga yaqin umr yo'lini bosib o'tgan nuroniyga O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri tomonidan prezidentning bayram tabriknomasi hamda minnatdorchilik xati yetkazildi. Shuningdek, Faxriy Otaxonga prezident sovg'alari 15 million so'm miqdordagi pul mukofoti hamda qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Dorlamon kunlarga yetgan nuroniy suhbatlar asnosida o'z tashakkurini izhor qilib, yurtimiz osoyishtaligi, xalqimiz farovonligini qadriga yetishdik, ezgu tilaklarini duolarga joyladi. Mamlakatimizda 9 may sanasining xotira va qadrlash kuni umumxalq bayrami sifatida nishonlanishi 2. Jahon urushida ishtirok etgan va front ortida mehnat qilgan faxriylarning hamisha e'zozda ekanini namoyon etadi. Shayxon Xor tumani Katta Hovuz mahallasida istiqomat qiluvchi Asqar ota Jo'rayev ham hamisha xalqimiz ardog'ida bayram munosabati bilan urush qatnashchisi bo'lgan nuroniy holidan xabar olinib, prezidentimizning urush faxriylariga yo'llagan bayram tabrigi hamda pul mukofoti, qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Urush azoblarini chekkan yosh ulug' nuroniylar tinchlik qadrini, shukronalikni hammadan ko'ra teranroq his qilishadi. Og'ir damlar xotirasini tinglab, ezgulik, yaxshilikni ulug'lab yashashga ko'proq intilamiz. Shayxontohur tumani Ibn Sino mahallasida yashovchi Vladimir Kuznetsov ham 2. Jahon urushini suronli kunlardan omon qaytganlardan. Uning xonadonida davom etgan uchrashuvda O'zbekiston Respublikasi prezidentining otaxonga yuborilgan bayram tabriknomasi hamda minnatdorchilik xati o'qib eshittirildi. Shuningdek, Faxriy otaxonga prezident sovg'alari, pul mukofoti hamda qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Xotira muqaddas, qadr esa aziz ne'matdir. Zero o'tganlarni xotirlash, safimizda yurgan nuroniylarni e'zozlash xalqimizga xos ezgu qadriyat sanaladi. Bugungi bayram nuroniylar holidan xabar olishdek xayrli amallar ana shu jihatlarni o'zida jamlagani bilan ahamiyatlidir. 1943 yilning fevral oyi. Abdullajon Ortiqboyev armiyaga chaqiriladi. Bo'lajak general ayni 18 yoshga kirgan davrda 2. Jahon urushi davom etayotgandi. Abdullajon 368-chi zaxira o'qchi polkida oddiy askar bo'lib xizmatni o'tay boshlaydi. 1943 yilning kuziga kelib u Toshkent harbiy bilim yurtiga o'qishga kiradi. 1945 yil fevral oyida esa Mukachev birlashgan polki tarkibida 2. Ukraina frontida vzvod komandiri sifatida ishtirok etadi. Yuragida alanga olgan so'nmas shijoat va metin iroda qahramonimizni keyinchalik ham yurt osoyishtaligi yo'lida vatan sarhadlariga xizmat qilishga undadi. U butun umrini chegara qo'shinlari tizimida sadoqat bilan mehnat qilishga bag'ishladi. Xotira va qadrlash kuni umumxalq bayrami munosabati bilan Davlat xavfsizlik xizmati rahbariyati va xodimlari 2. Jahon urushi qatnashchisi general-mayor Abdullajon Ortiqboyevning xonadonida bo'ldi. Tantanali uchrashuvda qahramonimizga davlatimiz rahbarining bayram tabrigini Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari qo'mondoni o'qib eshittirdi. Prezident farmoniga muvofiq 15 million so'm pul mukofoti hamda Yangi O'zbekiston bog'ining mustaqillik monumenti statuetkasi topshirildi. Prezident yo'g'ribdilar, o'z minnatdorchiligimni yetkazaman. Mana shunaqa tinchlik, osoyishtalik barqaror davom etsin, urushni boshqa ko'rmasinlar. Hurmatli prezidentimizning umriga sizlarga xudo barak berish, u kishining rahbarligi bilan O'zbekistonni xalqini do'stligi, insonlar bir-biriga mehribon bo'ldi. Ikkita urush mazmuni, azobi, kulfati odamlarni katta tarbiya tomonidan mehribonlikka chaqirib qoldi. Istiqlol mash'ali yongan va ko'rsatgan matonati hamda jasorati uchun ko'plab orden va medallar bilan taqdirlangan Abdullajon Ortiqboyev bugungi baxtiyor kunlarga shukrona aytib, keksalarga ko'rsatilayotgan e'tibordan xursandchiligini yashirmaydi. 102 bahorni qarshilagan To'xtaxon momo Shermatova umr yo'ldoshi Abdujalil Usmonovni urushga kuzatib, ikki farzandi bilan qolganida boshidan o'tkazgan qiyinchiliklarini yodga oldi. Zavoni chiqqandan keyin sal non olish baratkali bo'ldi. Ochit bilan borib olamiz.
100 gram, 50 gram, 20 gram şaka. Bıram korsam bize, bıram söylemez ki, vuruş tohta gelince. Ey Kuda, bizden hem uyumuzda nam olarken, dastağın sararken bize, nam köpek gitti diye yürüyün. Şuna gidince de çırali bulup yaşap gitti, Kuda göstür. Vuruş tohta gelince, Kuda ile kızdık. Ey Kuda, yakşı günü kurarken bize de, Kuda gümümeti şükür, şuna cennette yaşamadım. To'xtaxon mama urush yillari o'qituvchilik qildi. Turmush o'rtog'i urushdan qaytgach, ular birgalikda 6 nafar farzandni el qoriga yaraydigan insonlar qilib tarbiyalashdi. Abdujalil Usmonov uzoq yillar xavfsizlik idoralarida xizmat qildi. Bayram arafasida davlat xavfsizlik xizmati rahbariyati va xodimlari Fazli xonadonga tashrif buyurib, onaxonni qutlug' sana bilan muborakbod etishdi. Hamda O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlariga 30 yil esdalik nishonini tantanali topshirishdi va sovg'a-salomlar ulashishdi. 94 bahorni qarshi olgan Zokir ota Hamroqulov ham sermazmul hayot egasi. Hamma qatori suronli urush yillari uning irodasini qiyinchiliklar, og'ir sinovlar bilan sinadi. Front ordining zalvorli mehnati bilan sabr-bardoshini topladi. Yurt tinchligi va barqarorligi yo'lida ko'p yillar xavfsizlik idoralarida sadoqat bilan xizmat qildi. Xotira va qadrlash kuni arafasida davlat xavfsizlik xizmati xodimlari va faxriylari Zokir ota xonadoniga tashrif buyurishdi hamda bayram bilan samimiy muborakbod etib sovg'a-salomlar ulashildi. Otaning ko'ksini bezab turgan o'nlab orden va medallar yana bittaga ko'paydi. Unga O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlariga 30 yil esdalik nishoni tantanali tarzda topshirildi. Bugungi tinch kunlar, osuda tunlar uchun ularning xizmatlari beqiyos. Ularga har qancha havas qilsak arziydi. Vatan oldidagi burchiga sadoqati, el yurtga chin yurakdan xizmat qilish kabi fazilatlari har birimiz uchun ibrat maktabidir. İçki İşler Vazirligi tizimida ham keksa faxriylarni e'zozlash, ularga g'amxo'rlik qilishga muhim vazifa sifatida qaraladi. Shu bois urush va mehnat faxriylari holidan xabar olinib, moddiy ma'naviy yordam ko'rsatib kelinmoqda. Prezidentimizning 2-chi jahon urushi qatnashchilarini rag'batlantirish to'g'risidagi farmoni keksa avlod vakillariga ko'rsatilayotgan yuksak e'tibor va g'amxo'rlikning yana bir yorqin ifodasi bo'ldi. 2-chi jahon urushi jangohlaridan omon qaytgan bobolarimizni qadrlash va e'zozlash biz uchun ham qarz ham farzdir. Bu yil ham 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Ichki ishlar vaziri hamda bir guruh ichki ishlar organlari rahbar xodimlari Toshkent shahrining Mirobod tumanida istiqomat qilayotgan urush faxriylarini bayram munosabati bilan tabriklash va ularning holidan xabar olish maqsadida faxriylar xonadoniga tashrif buyurishdi. Tinchligimiz va osoyishtaligimiz yo'lida o'zlarining benazir xizmatlarini qo'shgan har bir faxriyga prezidentimizning bayram tabrigi birma-bir o'qib eshitirildi. Поздравляю вас с этим великим праздником, с глубоким уважением и почтением. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, Prezident Respublikasi O'zbekiston. Orkestr jamoasi tomonidan ijro etilgan musiqa sadolari ishtirokchilarga bayramona kayfiyat bag'ishladi. Har doim ular tomonidan ko'rsatilgan jasorat avlodlarga namuna va ibrat maktabi bo'lib qolaveradi. Xotira aziz, u qalblarga o'ziga xos quvvat bera oladi. Xotira qadrli, u ko'ngillarga juda yaxshi malham bo'la oladi. Qadr bir xazina, uni topgan inson hayoti chinakam saodatga burkanadi. O'tganlarni yod etish, yaqinlarni qadrlash xalqimizga xos eng ajoyib va olijanob xususiyatlardan. 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Favqulodda vaziyatlar vazirligi boshchiligidagi bir guruh harbiy xizmatchilar, kursantlar, Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi orkestr jamoasi, Milliy gvardiya va mahalliy hokimlik vakillari 2-chi jahon urushi qatnashchilari xonadonida bo'ldilar. Tashrif davomida Favqulodda vaziyatlar vaziri faxriylarga bayram munosabati bilan yo'llangan prezident tabrigini o'qib eshittirdi. Pul mukofoti va esdalik sovg'alari topshirildi. Ushbu tadbir urush va mehnat faxriylari Saidali Matisakov, Antonina Garchakova, Nikolay Petrunin va Mariya Diktirova uchun unutilmas voqealarga boy bo'ldi. Keksalar urush xotiralari bilan o'rtoqlashdilar. Boshlaridan kechirganlarni so'zlab, bugungi tinch, osoyishta zamon qadrini e'tirof etdilar. Harbiy san'atkorlar ijrosidagi diltortar qo'shiqlar esa keksalar uchun unutilmas bayram tuhfasi bo'la oldi. Milliy gvardiya qo'mondoni, tuman hokimi, sektor rahbarlari hamda jamoatchilik vakillari poytaxtimizning Sergeli tumanida istiqomat qilib kelayotgan faxriylarimiz uyiga borishdi. Svetlana Maltseva xonadonida Milliy gvardiya qo'mondoni bayram munosabati bilan yo'llangan prezident tabrigini o'qib eshittirib, 15 million so'm pul mukofoti va yangi O'zbekiston ramzi aks ettirilgan esdalik sovg'alarini topshirdi. Keyingi manzil Sirg'ali tumanidagi Sohibqiron mahallasida istiqomat qiluvchi Ravil Nazarovich Asqarovning xonadoni bo'ldi. Milliy gvardiya qo'mondoni prezident tabrigini o'qib, esdalik sovg'alarini topshirgandan so'ng otaxon davlatimiz rahbari bilan uchrashganini
yodga olib, yana bir bor o'z minnatdorligini bildirdi. Samimiy suhbat davomida o'z hayotini gapirib, 1943-yilda butun Asqarovlar oilasi konslager qamalda bo'lganini va ular faqat 2 yildan so'ng 1945-yilda ozod qilinganini, urushdan so'ng O'zbekistonda geolog sifatida o'z faoliyati mobaynida erishgan yutuqlari bilan faxrlanishini ta'kidladi. Navbatdagi tashrif Ittifoq mahallasi bo'ldi. Bugun kunda 89 yoshni qarshilagan onaxon Rossiyada tug'ilib o'sib, urush boshlanganda 8 yoshda bo'lgan. Nino opa yoshligidan kattalar bilan teng mehnat qilib, bugungi g'alabaga o'z hissasini qo'shgan qahramonlarimizdan hisoblanadi. Davlatimiz rahbarining yo'llagan bayram tabrigini, bir martalik pul mukofoti hamda sovg'a salomlarini qabul qilib, u davlatimiz rahbariga, Milliy gvardiya qo'mondoni bilan birga kelgan mehmonlarga e'tibor, g'amxo'rlik va hurmat uchun samimiy minnatdorlik bildirdi. Процветали и не знали муки ада, которую прошли мы.